Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah. Vassalatu vassalamu ala rasulillah. 5-si. Hisob-kitobdan oldin ularga bu dunyoda qilgan barcha amallari yozib qo'yilgan nomayi amollari beriladi. Bu nomayi amallar ba'zilariga oldilaridan, ba'zilariga o'ng taraflaridan, ba'zilariga chap taraflaridan, ba'zilariga esa orqa taraflaridan beriladi. Yana ochiq kitob ham chiqariladi va bu ochiq kitobda qilingan barcha amallar aniq qilib yozib qo'yilgan bo'ladi. So'ngra unga kitobingni o'qi, o'zingga qarshi o'zing yetarli hisobchisan deyiladi. Bu haqida Qur'oni Karimda shunday xabar berilgan. Biz har bir insonning amalini bo'yniga ilib qo'ygandirmiz. Qiyomat kunida unga ochiq holda uchratadigan kitobni, nomayi a'molini chiqarib berurmiz. Unga aytilur: kitobingni o'qi. Bugun o'z shaxsing o'zingga qarshi yetarli hisobchidir. Isro surasi 13-14 oyatlar. 6-si. So'ngra barchaning bu dunyoda qilgan savob va gunoh ishlari birma-bir hisob-kitob qilina boshlaydi. Hisob-kitob qilishda ham yaxshi ishlarining savoblari ko'paytirib o'lchanadi. Yomon ishlar esa ko'paytirilmasdan o'z holicha o'lchanadi. Kim savobli amal bilan kelsa, bas uning uchun undan yaxshiroq mukofot bo'lur. Kim gunoh bilan kelsa, bas gunohlarni qilgan kimsalar faqat o'zlari qilgan qilmishlari barobaridagina jazolanurlar. Qasos surasi 84-oyat. 7-si. Hisob-kitob tugaganidan so'ng barcha xaloyiq amallari o'lchanadigan taroziga ro'baro bo'ladilar. Ushbu tarozining 2 pallasi borligi haqida hadisda bayon qilingan. Qur'oni Karimda tarozi haqida shunday xabar berilgan. Biz qiyomat kuni uchun adolatli tarozilar qo'yurmiz. Bas biror jonga zarracha zulm qilinmas. Agar hantal o'simligi urug'idek yaxshi yoki yomon amali bo'lsa ham o'shani keltirurmiz. Biz o'zimiz yetarli hisob-kitob qiluvchidirmiz. Anbiyo surasi 47-oyat. Amallarining tarozida qanday o'lchanishi to'g'risida ma'lumotlar 57-baytning sharhida bayon qilinadi. Va sallallohu ta'ala ala xayri xalqihi Muhammad va ala alihi va ashabihi ajmain. Vassalamu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.